Bitta she'r. Давай, aka. Kalomi sharifda deydi Xudoyim, ota onangda rizoyim. Ota onang rizo, shunda rizoyim. Hayotda hamisha Rasuli Akram, ota onalarning tutun mukarram. Agar sen bo'lsang jannat qasdida, jannat sening onangni oyog'i ostida. Avvalo bu gapni tagiga yetasan, ota onang rozi etarsan. Ular hech qachon tiqishmas somon po'stingga, ular o'xshamas hech qachon do'stingga. Ota onalarimiz baxtimizga hamisha sog' bo'lsin. Aka, baxtli bo'ling.